Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlarni ixtiyoringizga yangi zo'r mashina topib qo'yganman. Gelik Brabus bo'ladi bu mashinamiz. Juda ko'p elementlari shunaqa karbonga o'xshash plastikdan ishlangan. Balkim karbondir, ajrata olmadim. Ajratganlar bo'lsa, izohlarda fikringlarni qoldiringlar. Bu mashinamizni o'ziga xos xislati bitta shu knopka bilan Four-wheel drive to'rtta ballonni driving. tortadigan qilish mumkin va bitta uni bosish orqali ikkita orqa ballonni tortadigan qilish mumkin. Ya'ni 4x4 va 4x2 funksiyalari mavjud. Ballonlari yumshoq bo'ladi, eshiklari ochiladi, o'rindiqlari eko charm va alikantaraga o'xshash materialli kombinatsiyasida ishlangan. Oldinga, orqaga yuradi, bolani bo'yiga moslab to'g'irlasa bo'ladi va ремень lari beshta nuqtali bo'ladi. Bir yashar bolani ham o'tkazish mumkin yana. Eshiklari ochiladi, katta. Ichlari keng. Bitta bola taxminan 9-10 yoshgacha, ikkita bola bo'lsa 5-6 yashar ikkita bolani ham o'tkazsa bo'ladi. Orqalaridan ko'rinishini ko'ryapsizlar, o'sha Rocket 900 modelida ishlangan. Tezligi ham tez, taxminan 10-15 km soatda atrofida tezlanadi. Chiroqlari juda ham стильный qilib ishlab qo'yilgan. Baquvvat model, kapotlari ochiladi. Ko'rishingiz mumkin, steklarigacha bor. Buni hozir biz Shahrisabzga tayyorlab berdik, chiroyli qilib, боковой oynalarni ichiga solib qo'yamiz, o'zligi xotira olishadi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazish xizmatlarimiz mavjud. Manzilimiz Toshkentda, Chilonzorda. Sizlarga ham kerak bo'lsa, buyurtma qilinglar. Dunyoni istalgan yeridan buyurtma qilsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz.